Hurmatli vatandoshlar, yurib turgan biznes, ya'ni do'kon sotuvda hozir ichki shart-sharoitlarni ko'rib chiqamiz. Tepa qavat 60 kvadrat, ikkinchi qavat ham qilingan, podvali ham bor. Kelasizlar, egalari bilan gaplashasizlar, yurib turgan biznes. Sartaroshxona bo'lgan, narxi esa 800 million so'm deb baholandi. Ichidagi barcha shart-sharoitlari bilan sotiladi. Bu tomonda bitta xona, bu tomonda bitta xona va mana bu o'rtadan esa podvalga tushish joyi bor. Hozir esa birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Mana bu esa mana 3 ta sartaroshimiz, ya'ni barber shop bemalol ish faoliyatini olib boradigan xona qilsa bo'ladi. Zimmerlet konditsionerlar hammasi qo'yilgan, kullergacha qo'yilgan va har bitta xonaga alohida dush, sanuzel qilingan. Mana bu tomonni ko'rsatib o'ting. Bosh yuvish uchun esa ichkariga mana sharoitlar qilingan. Ko'rasizlar, egalari bilan gaplashib, maslahatlashib sotib olasizlar. Bu esa ikkinchi glavniy, ya'ni birinchi glavniy xonamiz desak ham bo'ladi. Bu yerda ham hamma sharoitlar qilingan. Bu yerda esa bitta ustamiz ish faoliyati olib borsa bo'ladi. Sanuzel ham bu yerda bor va boya aytdim-ku, ikkinchi qavatni ham ishga tushirishgan dedim. Bu tomon tepaga ham bir tanishtirib o'tamiz hozir. Kastim shundan qilingan ekan. Yuring operator. Ko'rishingiz mumkin. Mana tepa qavatlar hamma shart-sharoitlar qilib qo'yishibdi. Egalariga surishni pul zarur ekan. Xohlasalaringiz ipoteka qilsalaringiz ham bo'ladi, xohlasalaringiz naqd pul, farqi yo'q. 800 million, 850 ham deyishdi. 800 million so'm deyapti. Zudlikda ulguringlar. Xayriga sunnati kam bor. Ikkinchi qavatimizni shart-sharoiti o'zi bu bir qavat bo'ladi aslida. Mana bu yerdan bo'lib, ajratib, mana shunaqa sharoit qilib olishgan. Egalar raqamini albatta e'lon qilamiz. Hozir bu tomonda atrofda ham tanishtirib o'taman. Yuring. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bitta xonamiz, bu yoqda ikki va mana bu yerdan esa podvalga kirish ko'chasi, ya'ni podvalga kirish eshigimiz. Orientirni tushuntiraman. Termiz shahar Islom Karimov ko'chasi yonida qad ko'targan 3 qavatli domlardi. Birinchi qavatda bo'lib turibdi. Lokatsiya zo'r joydan. Telegram ijtimoiy tarmoqlarga lokatsiyani tashlab qo'yaman. Kelasizlar. Karmashkadan kirib kelsalaringiz, Zolotoy bochka qatorida 400 metr yurasizlar. Mana Big Bro barber shop. Bog'lanish uchun nomerlarni aytib o'tamiz. Mana 95 kodi bilan 029 19 97 yoki da 94 517 46 97. Shu mana bu eng asosiysi, mana shu nomerlarga bog'lanasiz 95 kodi bilan 029 19 97. Akaga aloqaga chiqasizlar. Bizning kanaldan batafsil ma'lumotlar, yanada ham to'liq ma'lumotlarni o'sha kishidan olasizlar. Salomat bo'lingizlar.